Bermas, bundoq qilgin, sal ariroq qaragin, bundoq qilgin. Jinnimisiz, bari usta, yig'ishtiring. Ala, ala. Kattakon rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Inshaalloh. Alhamdulillah, mana ko'rib turibsizlar. Mana 05 ekranga olib oldik. Videoga съёмка qilish, чтобы zinapoya полный обзор da tushsin, ya'ni qilinayotgan ishlarimiz jarayoni. Zinapoyamizni oldi. Mana shu ko'rib turgan joyini eng tor joyda 23,9, ya'ni 24 santimetr, orqamiz esa, orqa ступенька si esa 43 santimetrdan bo'lgan, o'rtasi 31 santimetrdan chiqqan. Eng tor zinapoyamizdan tor joyida 1,20 santimetr bo'lgan. Xo'p, ступенька mizdan balandligi esa 15 santimetrdan, ровно 15 santimetrdan tushgan. Ko'rishinglar mumkin, zinamizni yo'llari полный овальный bo'lib chiqib borgan. Tepasida bu yerda oysimon ko'rinishda monolitning площадка miz bor, armaturasini ham to'qib tayyor qilib qo'yganmiz. Mana bu esa tepa tomondan ko'rinishi zinapoyamizni. Bu qilayotgan ishimiz Angrenda. Juda go'zal chiqqan zinapoya ham. Qilayotgan ishlarimizga albatta ma'qul kelgan bo'lsa, o'z fikringizni kommentariyada yozib, qilayotgan ishlarimizni layk bilan bosib, ustalarimizni qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz. Albatta shuni so'rab qolamiz sizlardan. Bizning kanalimizga obuna bo'lishinglarni. Shogirdimiz, yangi shogirdimiz Mahmudjon ustamiz doimgidek Abduqahhor. Shuni aytyapman. Ba qish keldi ustaga. Ustoz, ustoz, kerak bittasiga kelib oldi. Ha, shart emas. Ko'rishinglar mumkin. E'tiboringlar uchun hammaga kattakon rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Inshaalloh. Yaxshilikda ko'rishaylik. Mahmudjon, keling, kamera. Kamera. Tilaklaringizni bildirib qo'y, ezgu tilaklaringizni. Mana shu bitta o'ttiga ketadi. Mana ahamiyat bermas, bundoq qilgin, sal ariroq qaragin. Bundoq qilgin. Jinnimisiz, bari usta, yig'ishtiring. Ana, ana, ana. Ana, ana, ana. Ana, yig'la, yig'la, yig'la. Mahmudjon, man qara uka. Ha. Bundoq sol, bundoqroq qilgin. Yo'q. Tavba. Давай, beringlar, voy, boshla. Ustamiz o'zi baqir chaqir to'polon qilishni boshladilar. Ishlash kerak ekan.